Assalomu alaykum. Bugungi 7-yanvar sanasida tug'ilgan qadrli va aziz insonim. Bugungi tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Ilohim, umringiz uzoq, hayotingiz esa eng go'zal va baxtli lahzalarga boy bo'lsin. Doimo yuzingizda kulgu, go'zal qalbingizda mehr-muhabbat bo'lsin. Xonadoningizni esa fayzu barokat, nur, sevinch aslo tark etmasin. Sizning ham bugungi unutilmas kunda tavallud topgan yaqinlaringiz bo'lsa, biz ularni tabriklab beramiz. Birgina jonli qo'ng'iroq ularning qalbida butun umrlik xotiraga aylanadi. Tabriklar TV teleradio loyihasi yurakdan yurakkacha yetib boradigan unutilmas teleradio loyiha. Murojaat uchun 50 444 33 11 raqamiga qo'ng'iroq qiling.